hamda g'azovda. Ali roziyallohu anhuni shijoati, jasorati, jangdagi mahorati, quvvati yaqqol ko'zga ko'ringan holat mana shu Xandaq g'azovatida bo'ldi. Agar sirat kitoblariga, tarix kitoblariga murojaat qilinsa, yakkama-yakka bo'lgan olishuvlarning ichida eng ulug'i shubhasiz Ali ibn Abi Talibni Xandaq kunidagi qilgan olishuv hisoblanadi. U Xulofoy Roshidinlar davri bo'ladimi, keyingi davr bo'ladimi, farqi yo'q. Bironta muboraza Ali'ni Xandaq kunidagi qilgan muborazasiga teng bo'lmaydi. 5-yil Shavvol oyida sodir bo'ldi bu Xandaq g'azoti. Bu g'azotni sababchilari Madinadan quvilgan Banu Nazir va Banu Qanuqo yahudiylar. Ular Haybarga borib joylashdi va mana shu joydan arab qabilalarini bitta qo'shinga jamlanib, musulmonlarning ishini bitirishlikni taklif qilishdi. Quraysh qabilasi boshliq bo'ldi, 10 ming kishilik qo'shin Madinaning ustiga keldi. Musulmonlar bundan xabar topib, Salmon Farsiyning maslahatiga ko'ra Madinaning shimol tomonini to'lig'icha egallaydigan xandaq qazishdi. Bu xandaqning chuqurligi 3 metrga yaqin, eni 6 metrga yaqin. Uzuni Madinaning shimolini to'lig'icha egallagan edi. Muhimi, Quraysh keldi 10 minglik qo'shin bilan, xandaqdan o'ta olmasdan hayron holda turib qoldi. Chunki bunday hiylani arablar bilishmasdi. Bir necha kun qamal bo'ldi va ana shu mushriklarning orasida Amr ibn Wud ismli bir qahramon bor edi, arablarning botirlaridan, qahramonlaridan. Ayrim kitoblarda yoshi 80 yoki 90 ga yetgan edi, lekin quvvatli cho'qqisi edi deb aytishadi. Odamlar u bilan jang qilishmas, ismini eshitib jang maydonidan qochib ketishar edi. Shu darajada tajribali, kuchli, quvvatli kishi edi. Amr ibn Wud va bir qancha mushriklar qahramonlari xandaqdan sara otlarni minib sakirib o'tishdi. Musulmonlar tomonga o'tishdi-da muboraza talab qilishdi. 10 ming qo'shin xandaq bu yoqda turibdi. Musulmonlarning 300 kishisi xandaqda bu yoqda turibdi. Mana endi 4 ta yoki 5 ta mushrik xandaqdan musulmonlar tomonga o'tib turib, "Man yubariz." Kim muboraza qiladi? Odatda muboraza talab qilgan odam o'zini kimligini aytardi. Men falonchiman. Sen kimsan deb so'rashdi. Men Amr ibn Wudman dedi. Bironta odam qo'zg'almadi musulmonlardan. Mana Badrda Utba muboraza talab qilganda 3 ta ansori yugurib chiqdi biz deb. Xandaqda Amr ibn Wudni ismini eshitib bironta musulmon chiqmadi. Boyaga aytganimizdek, endi o'ling 80 ga kirgan bo'lsa, 20 ga kirganda qilich ushagan bo'lsa ham necha yillik tajribasi bor? 60 yillik u qari bo'lib quvvatdan qolgan emas, quvvati cho'qqisi deyilyapti. Ali roziyallohu anhu bor yo'q ikkita jangda qatnashgan. Badr bilan Uhud. Hamma xavotirga tushdi. Shuncha ulug' sahobalar turib birontasi o'rnidan qo'zg'almadi. Ali roziyallohu anhu turib men chiqaman dedi. Rasululloh, "Ey Ali, bu Amr ibn Uhud o'tiring joyingizga" dedi. Ali o'tirdi. Amr ibn Wud endi masxara qilishni boshladi. Ichingizlarda muborazaga yarayadigan bironta erkak yo'qmi? Bironta erkak yo'qmi? Axir o'lsanglar sizlar boradigan jannat qayerda qoldi dedi. Agar o'lsanglar jannatga borardinglar sizlar. U jannat tursa qanday chiqmaysizlar deb masxara qilishni boshladi. Payg'ambarimiz o'nga qaradi, chapga qaradi, hech kim turmayapti. Ali ibn Abi Talib men deb ikkinchi marta chiqdi. Payg'ambarimiz yana o'tkizib qo'ydi. Bu yerda Amr ibn Wud baqiryapti, masxara qilyapti. Kim chiqadi? Payg'ambarimiz so'radi, 3-chi marta men deb chiqdi. Ali roziyallohu anhu. 26-27 ga kirgan bola. Rasululloh bu Amr ibn Wud dedi. Amr ibn Wud bo'lsa ham dedi. Payg'ambarimiz ruxsat berdi, chiqdi. Qo'rqoqlik ömürünü uzatırmaydı. Cesaret ömürünü kıskarttırmaydı. Bugün Amr ibn Wud ölüş gerek. Ali raziyallahu anhudan yaşırak adam çıksın buldurdu. Resulullah ruhsat verdi. Ali ibn Abi Talib bunu aldı gibi vardı. Amr atını suda turgan idi. Ali ise piyada. Yani kadar vatamız. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daruda bugün cengilerde karayımız mı?
Xulofoi roshidinlarning davrida bo'lgan jangda qaraymizmi, birontasidagi bo'lgan muborazalar mana shu muborazaga teng kelmaydi. Ali roziyallohu anhu Amirning qarshisiga kelib turdi. U tanimadi. Kimsan dedi? Ali dedi. Ali ibn Muoviyamisan? Yo'q. Ali ibn Abi Tolibman dedi. Endi Abu Tolibni hurmati baland, Ali otasi Qurayshning sayyidi bo'lgan, arablar taniydi uni. Amir aytdiki, "Ey, sen Abu Tolib o'g'limisan? Sen meni birodarim o'g'li ekansan. Ortingga qayt, sendan yoshi ulug'roqlarni jo'nat. Amakilaring bo'lsa kerak atrofingda," dedi. Ali aytdi, "Amir, menga yetib kelishicha, agar senga Qurayshdan bo'lgan birorta odam ikkita ishdan bittasini taklif qilsa, bittasini tanlar ekansan," dedi. "Ha? Men senga ikkita narsani taklif qilaman. Ayt. Birinchisi, men seni islomga chaqiraman. Allohdan o'zga iloh yo'q, Muhammad uning rasuli deb guvohlik berasan," dedi. Amir aytdi, "Bu narsani menga keragi yo'q. Ikkinchi taklifing nima?" dedi. "Ikkinchisi an-nizal. Men bilan urush," dedi. Shunda Amir hayron bo'ldi. "Men biron kishi mendan qo'rqmasdan meni urushga chorlaguncha yashayman deb o'ylamagandim," dedi. Aytdi-ku, uni ismini eshitib qochib ketardi jang maydonida odamlar. "A bu yosh bola chiqib turib urush men bilan," dedi. Amir otidan tushdi-da qilich bilan urdi, otini o'ldirdi. Chunki hamiyat, g'urur, bu piyada tursa bu otda turishini o'ziga or deb bildi. "Ey birodarimning o'g'li, ortingga qayt. Men seni o'ldirishingni xohlamayman." Ali aytdi, "Ammo men vallohi seni o'ldirishingni xohlayman," dedi. Mana endi jang boshlandi. Ali roziyallohu anhu qatnashayotgan 3-chi jang bor yo'q. Badr, Uhud. Endi Amr ibn Uhudning 5-chi jangi bu. 50 yil, 60 yillik tajribasi bor. Ali roziyallohu anhuga ko'tarib turib qattiq zarba berdi qilishi bilan Ali'ni qo'lidagi qalqoni yorilib ketdi va yumalab ketdi bir necha marta. Turdida Amr ibn Uhud atrofida Ali aylanishni boshladi. Shunday bir qattiq jang bo'ldi, qilinayotgan harakatlar, berilayotgan zarbalardan chang ko'tarildi. Bir soat yaqin deyiladi jang qildi, changda orasida nima bo'layotganini ko'rilmasdi. Musulmonlar ham, mushrik ham ikkala taraf bu ajib muborazani nima bilan yakun topishini kutib, asablari tarang bo'lib turdi. Hech kim hech narsani ko'rmayapti. Shu vaqt chang orasidan Allohu akbar takbir eshitildi. Payg'ambarimiz Allohu akbar dedi, musulmonlar takbir aytdi, changni ichidan Ali roziyallohu anhu g'olib holda chiqib kelardi. Ali roziyallohu anhu Amr ibn Uhudni yetishlatgan edi. Qarang, Amr ibn Uhud bilan birga o'tganlar Amrni o'ldirilganini ko'rgandan keyin xandaqdan orqaga qarab qochib qolishdi, endi sakrab o'tib ketishdi o'zi tomonga. Ulardan ayrimlar o'tib ketishga ulgurdi, ammo Zubayr ibn al-Avvam roziyallohu anhu ana shu mushriklardan bittasini quvib yetdi-da sakrayotgan payti oti bilan xandaqdan yelkasiga qilich bilan urdi. Zarbani qattiqligidan qilich ikkiga bo'lib tashadi, egarga kelib to'xtadi. Ot o'tib ketdi, bu mushrik ikkiga bo'linib xandaqqa tushdi. Buxoriydan keltiriladi, Abdulloh ibn Zubayr aytadi. "Otam xandaq kunida Nafal ibn Muoviyani qilich bilan ikkiga bo'lib tashaganini ko'rdim," dedi. Shundan keyin hech kim xandaqdan o'tishlikka jur'at qilmadi. Mushriklar payg'ambarimizga odam jo'natib, ana shu ikkala kishini jussasi uchun 10 ming kumush beramiz deyishdi. Chunki bu kalasining hurmati haqiqatan baland edi, 10 ming berishlikka tayyor o'ligiga. Payg'ambarimiz och bo'lsa ham, payg'ambarimiz usti yupun bo'lsa ham, Rasululloh kambag'al bo'lsa ham, "Nahnu qaumun la na'kulu thamanal mauta." Biz o'liklarning pulini yeydigan qavm emasmiz dedi-da, ruxsat berishdi, olib ketishdi. Mana shu muborazadan keyin Arabiston yarim orolida kimdir Ali haqida gapirmoqchi bo'lsa, Ali deb gapirishmas edi. Amr ibn Uhudni o'ldirgan kishi deb gapirishardi. Avval odamlar Amr ibn Uhudni atini eshitib qo'rqsa, endi Ali'ni eshitib jang maydonida qo'rqishadigan bo'lib qoldi. Shuning uchun aytdik, bu mavqifga teng keladigan bironta bir mavqif yo'q. Bu muborazaga teng keladigan bironta muboraza yo'q tarixda.